Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun, xudo xohlasa, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan 16 bosh novvoslarimizga kelgan, hurmatli aka ukalar, yemga tashlashga tayyor yirik novvoslarimizga kelgan, xudo xohlasa, hammasi sog'lom, birortasini aybi, nuqsoni yo'q. Yana kelganda bemalol bir qator ko'rib, tekshirib olish imkoniyati bor. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hurmatli aka ukalar, narx navolarga keladigan bo'lsak, qisqacha video qilib narx navolar bilan tanishtiraveraveramiz. Eng oxirgi narx navosi 13 million so'm narx navo qo'yib beramiz. Ichidan bir dona chiqarib beraman. 13 million so'm berib yuboriladigan oxirgi summasi, hurmatli ukalar. Yemga tashlashga tayyor, juda ham yirik novvoslarimiz ekan. Har doim keladigan novvoslarimizdan ko'ra yirikroqlardan kelgan. Sababi, mana, xudo xohlasa, mana kuzda oxiri, qishlarda, xudo xohlasa, hamma yemga tashlashga mana shunaqangi yirik novvoslarga qiziqib boqadiganlar ko'p. Kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Eng arzon narx navosi 13 million so'm, eng baland narx navosi 18 million so'm berib yuboriladigan summasi, hurmatli ukalar. Soni 16 bosh. 16 boshni bir joyda olaman degan ukalarimizga uni ham oxirgi narx navosini aytamiz. 14 million 450 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, berib yuboramiz. 14 million 450 ming so'mdan bir joyga bo'ladigan bo'lsa, oxirgi реальный narx navosi, hurmatli ukalar. Aytilayotgan narx navolarimizni oxirgi summani aytyapmiz. 14 million so'm, 14 million 400 larga ham hisobimiz chiqmaydi. 14 million 450 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsalar yaxshiroq bo'lardi. Telefon qilib, to'g'rirog'i, o'zimizni ham, o'zlaringizni ham vaqtlaringizni olmaganlaringiz ma'qul. 14 million 450 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa, baraka qilamiz. И плюс доставка si alohida summa bo'ladi. Доставка si hammasini bir joyga olaman degan ukalarimizga menimcha yengilroq variantga kirib boradi. 14 million 450 ming so'mdan bir joyga bo'lsa, xudo xohlasa, juda ham qulay variantdagi novvoslarimiz ham. Yoshlari keladigan bo'lsa, eng yosh kichkinasi ham shu 1 yashar, 1 yashardan kichkina emas, 1 yashardan o'tgan novoslarimizdan eng yosh kattalari 2,5 yashar, 3 yasharga bormagan, 2,5 yashar atrofidagi novoslarimizdan. Ichida ikki kurak novvoslarimiz ham bor. Aksariyati tish buzgan bo'lishi kerak. 14 million 450 ming so'mdan. 14 million 450 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa, baraka qilamiz. Yoshlari, xudo xohlasa, eng yoshginasi ham 1 yashar, 1 yashardan o'tgan, buyog'i 2,5 yashargacha bo'lgan novoslarimizdan. И плюс mana bunaqangi simmental novvosimiz bor. Bunga ham aloqaga chiqaverasizlar. Buni narx navosi alohida summa bo'ladi. 23 million 800 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, oxirgi berib olgan summasi. Yemga tashlashga вообще qulay, zo'r variant bu ham. Endi to'g'ri, arzon narsa emas u, lekin hamma narsa o'zini narxi bilan deganday. Порода novvosi, вес i ham 300 kiloni tepasidagi novvosimiz. 300 kilo emas, 300 kiloni tepasidagi novvosimiz. Oyoqlariga e'tibor berasizlar, стойка lari juda ham baquvvat. Rossiya davlatidan kelgan novvosimiz. Sifatlarini o'zingiz ko'rib baho berasizlar. Simmental novvosimiz. Buni yoshi ham shu, adashmasam, 1 yashardan o'tib qolgan atrofidagi novvosimizdan. Tish buzmagan holi. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa. Nomerlarimiz 99 490 33 44. 16 bosh novvosimiz.